Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlarim, musofirda yurgan aka ukalar, qadrli obunachilar. Hammalaringga ro'za ayyom muborak bo'lsin. Mana bugun, Xudo xohlasa, navbatdagi chiroyli darvoza hamda навес imizni установка qilib bo'ldik. Bu darvozamiz, навес imiz Farg'ona viloyati Quvasoy tumaniga olib kelib o'rnatildi. Mana juda chiroyli, juda ideal holatda o'rnadi. Mana ko'rishlaring mumkin. Darvozamiz eniga 5,10, bo'yiga 385 размер ga o'rnadi. Навес imiz esa 6 metrga 4,20 joyga o'rnadi навес imiz. Mana juda chiroyli, juda ideal holatda o'rnadi. Ikkovi ham, Xudo xohlasa, hozir mana kechga yaqin, iftorga yaqin установка qilib bo'ldik. Darvozamizni, bir qator darvozamiz haqida ma'lumot berib o'tsak, keyin навес imizga o'tamiz. Xudo xohlasa, darvozamiz eniga 5,10, bo'yiga 385 размер ga o'rnadi. Турецкий fasondagi darvozamiz ikki qavatli variantda bo'ldi. Bunday нежвенка larini salafonlari yechilgani yo'q. Ustaga yechmay turaveringlar, ustalar bor, ixcham ketadi deganda yechilgani yo'q. Mana tagigacha, сразу sementigacha quyishib qo'ydi. Xudo xohlasa, darvozamiz стойка lariga kelsak, стойка lari 10ga 10 profil bo'ldi, uchlik стена da, listlari ikkilik listda bo'ldi, ikki qavatli variantda, oldi orqa ikkilik listda bo'ldi. Profillarga kelsak, profillari qirg'og'i 8ga 4, ichiga 6ga 4 aylantirib, 1,7 стена da, 1,7 стена da bo'ldi profillarimiz. Taglari швеллер bo'ldi. Ko'rishlaring mumkin. Orqa holatlarini ham ko'rsatib o'tsak, mana orqa holatlari, orqalari ham tekis, juda плотный, juda chiroyli holatda o'rnadi darvozamiz. Mana ko'rishlaring mumkin. Замок larga kelsak, замок lar зубр замок. Bu darvozamiz 1 kvadrat metrini 1 300 000 so'mdan olib kelib o'rnatildi. Darvozamiz краска lariga kelsak, краска lar devo краска. Xudo xohlasa, ancha yil xizmat qilib beradi. Краска larga ham garantiya. Mana o'rtalariga qora краска sepildi. Mana ular ham yaxshisidan. Xullas, darvozamiz juda ideal holatda kelib chiqdi. Навес imizga kelsak, навес imiz eniga 6 metr, bo'yiga uzuni oldiga chiqishi 4,20 размер ga chiqdi. Tepalari leksanli variantda, o'sha российский leksandan qo'yildi, 15 yil garantiyali leksandan qotirib berildi. Навес imizda firmalari 8ga 4, 8ga 4ni tagiga 6ga 4 aylantirilib, ichida ikkilik listdan lazerda o'ydirildi. Bu навес imiz 1 kvadrat metrini 550 000 so'mdan olib kelib установка qildik. Стойка larga kelsak, mana навес imiz стойка lari ham 6ga 8dan, ikki yoni 6ga 8, o'rtasiga buni ham стойка lariga ham lazer qo'yildi. Burchaklarga ham o'sha lazerda chiroyli qilib установка qilindi. Xullas, aka ukalar, kimga shunday darvoza, навес xizmati kerak bo'lsa, ekranimiz pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz, bemalol murojaat qilishlari mumkin. O'zbekiston bo'ylab доставка, установка mavjud. Xudo xohlasa, kanalimizga yangi bo'lsalaring, obuna bo'lishni unutmanglar. Obuna bo'lib qo'ysalaring, keyingi videolarimizda ham, Xudo xohlasa, bemalol tomosha qilishlaring mumkin. Hurmatli aka ukalar, doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xohlasa, keyingi videolarimizda ko'rishguncha.